Bismillahirrahmanirrahim. İmam Buğdi'nin öldürülüşüge mana şu suhbatları sebep bo'lganmidi? Hozirda amalga oshayotgan narsa haqida aytadigan bo'lsam, ey dostlarım, bu tashqaridan bo'layotgan rejaga binoan amalga oshmoqda. Biz bu ishlarni kim rejalashtirayotganini va buning ortidan ko'zlangan maqsad ham nima ekanini bilmaymiz. Nabi sallallohu alayhi va sallam kim noma'lum bayroq ostida jang qilsa, ya'ni bayroqni kim ko'tarib yurganini bilmasa va nima maqsadda ko'tarib ketayotganini bilmasa va bu yo'lda o'ldirilsa, bas u jahiliyat o'limini topibdi deganlar. Demak, biz hozirda ko'rayotgan bu hurriyat, ya'ni chetdan kelayotgan hurriyatga bo'ysunish bizlarni baxtsizlikka olib boradi. Xalqda bir maqol bor. Agar qarg'a bir qavmning yo'l ko'rsatib boruvchisi bo'lsa, ularni o'laksa itlar oldiga boshlab boradi. Bu yerdagi masala juda ham xatarli. Ayrim odamlar meni bu muammolarda sen ham mas'ul shaxslar qatorida turgansan deb ayblaydilar. Men shu vaqtgacha va o'lgunimcha biror kun mas'ul shaxslarning jonkiyari ham, odamlarning ser mulozamatchisi ham bo'lmaganman. Men kitob va sunnat mezonlarini mahkam ushlagan kishilardan bo'lganman. Mening maqsadim Robbim Azza va Jalla roziligini topishdir. Men odamlarga gapirayotganimda, hay odamlar, agar boshqaruv noma'lum bo'lsa, Allohning kitobi va Rasulullohning so'zlariga binoan noma'lum shaxsga bo'ysunishimiz shariatda mutlaqo durust emas deb aytaman. Agar oldimizdagi vaziyat qanchalik qiyin va og'ir bo'lsa ham, birinchi navbatda reja tuzuvchi o'zimizdan bo'lishi kerakligini hamda o'zimiz boradigan yo'lni bilib olishimiz zarur va yana hammamiz boshqaruv biz tanlagan kishilardan bo'lishini tushunib yetishimiz kerak. Lekin agar men ular aytayotganlaridek o'sha odamlar qatoriga o'tib qolgan bo'lsam, Nabiy sallallohu alayhi va sallam qaytargan ushbu so'z bor-ku. U zot aytganlar: "Kimki ummatimga qarshi chiqsa, ularning yaxshisini ham, yomonini ham uraversa, ularning mu'minligiga ham, ahdga ham vafo qilishiga ham parvo qilmasa, demak u mendan emas." Men ushbu so'zni mas'ullarga ham va mana bularga ham kimki millatimga qarshi chiqsa deb aytganman. Reja Iroqni yo'q qilish uchun tuzilgan rejadan beri davom etmoqda. Imom Navaviyning marqadlarini portlatishdan boshlangani yo'q. Ikki davlat, Amerika va Isroil, Iroqni yo'q qilish rejasini tuzgan. Lekin shu bilan boshqa yerlarni ham yo'q qilish rejasi o'rtaga qo'yilgan. Ana shulardan biri Suriyadir. Suriya uchun tuzilgan rejada Suriyani 4 yoki 5 davlatlarga bo'lib parchalash maqsad qilingan. U yerda mana shu reja ham bor. Lekin Iroq ustida tuzilgan rejadagi strategik holat bilan Suriyada o'rnatiladigan strategik holat o'rtasida farq bor. Iroqqa qarata tuzilgan yo'l boshqa, Suriyaga qarata tuzilgan yo'l boshqa. Suriyaga qarata tuzilgan yo'l Suriyani o'zida boshlangan bo'lib, u janglar, keyin ag'darish, undan keyin biror narsa qoldirmay vayron qilish, harob qilish, yondirish, o't qo'yish, tugaguncha yo'q qilish va hokazolardan iboratdir. Keyingi bosqich urush janjallarini ko'paytirib, bu shaharni, bu vatanni va bu davlatni nasiyaga tortib olish, keyin bu yerda fuqarolar urushini keltirib chiqarishdir. Agar fuqarolar urushi boshlansa, bu yerda hech kim yaxshilik ishlarini qilishga kuch topa olmaydi. Uchinchi bosqichda bu ishlar ortida yashirinib yotgan qo'shtirnoq ichidagi katta o'rgatuvchilar muammolarni hal qilish uchun kirib kela boshlaydilar. Muammoni qanday hal qiladi? Suriyani 5 bo'lakka bo'lib tashlash bilan hal qilib beradi. Hozir menda bu haqida hujjat bor. Xo'p, yaxshi ey do'stim. Endi qanday qilib men o'zimni ana o'sha odamlarga xizmatchi qila olaman? Vaholanki Nabiy sallallohu alayhi va sallam kim noma'lum bayroq ostida jang qilsa va bu yo'lda o'ldirilsa, bas u jahiliyat o'limini topibdi degan bo'lsalar. Bunga o'xshash ajoyib hadislar juda ko'p. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, u davlat bo'lsin yoki davlatdan boshqasi bo'lsin, botil ishida men uni quvvatlagan emasman. Ey do'stlarim, men hozirda jihad bayrog'ini ko'tarib yurgan anavularga va sen jihadni to'xtatyapsan deb meni ayblayotganlarga aytaman. Aynan mana shu yerda Ramazon oyida qo'lingizga mulk bo'lib tushganlar nomli bema'ni turkum seriali to'g'risida aytganimda va boshqa suhbatlarimda bizga kelayotgan Allohning g'azabi haqida gapirganimda kim meni qo'llab-quvvatlagan edi? Jihad haqida gapirayotganlar o'shanda qayerda edi? Nimaga ana o'sha vaqtda jihad haqida gapirishmagan edi? Nima uchun? Biror so'z bilan menga yordam beradigan odam o'shanda qayerda edi? Men Ramazon oyining har kechasida o'tkazilgan qo'lingizga mulk bo'lib tushganlar nomli turkum seriali haqida aytganimda, bu yerda biz uchun bostirib kelayotgan azob turibdi deb aytganman.
Rabbim Azze ve Celle şümde menge davetçiler, dinini mahkam işlegen zahidler, külfetlerge müptala bolişlerini korsetken de bu gaplarını aitken ben. Hazırgi vaziyet hamşunu tekaza etedi. Meni çette ötkezilgen ancumanda kelişilgen begane bitimge boyşenişim caiz emez. İlmaniler, Marksistler ve Britanya'da konum tapken Hizb-ı Tahrirçiler bularının hammesi ortak. Müslümanlar, şular katarı men ham ularının nazarında kafirdirler. Ha şunday, ularının barçası bir karışma. Ana şularının barı Irak'da amalga aşırılayatken rejanın hizmetçileridir. Ular yangi orta şarkını kanday bolişini tuzup koyuşken, men onun kanday yangi bolişini okup buldum. Bu ularning rejalari ey do'stlarim. Ular ham yutuqqa erisha olmaydilar. Ularning hammalari qadimgi Ludeyada mutaassibligi va munofiqligi bilan mashhur bo'lgan diniy va siyosiy mazhab a'zosi Farisey kabi Suriyani ag'darishga kelishib olishgan. Undan keyin o'sha Farisey tomonidan parchalab tilkapora qilish davri boshlanadi. Ha, burda qilish ishlari davom etadi. Bu gapni men aytayapman. Bu parchalash nimadan iborat? U birinchi navbatda uni qanday bo'lib tashlanadi? Bu ish qanday amalga oshiriladi? Halamni qanday davlat deb nomlaymiz? Yana bir bo'lagini nima deb ataymiz? Kabir rejalardir. Ularning bari men ba'zi yig'inlarda aytgan rejalarning bir qismi xolos. Demak, men yoshlarimizni his tuyg'ularini jilovlab, aqllarini ishlatishlari muhim deb bilaman. Aqllarini islom bilan ushlab turishlari lozim deb o'ylayman. Shuningdek, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning siyratlarini o'zlari uchun muallim qilishlari muhim deb bilaman. Meni emas yoki boshqani emas, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayot tarzlarini o'zlariga o'rnak qilishlari zarur deb bilaman. Rasulullohning aynan hozirgi kunlarda sodir bo'layotgan fitnalar haqida aytgan hadislarini o'qishlari muhim va zarur deb o'ylayman. Mustafa sallallohu alayhi va sallam buyruqlarini hayotga tatbiq qilinglar. Keyin bularga qo'shimcha ravishda buni ko'p va takror aytaman. O'zim ham, ular ham Allohga haqiqiy iltijo bilan tavba qilishimiz lozim. Allohga qasamki, sizlarning amallari ingiz mening ishlarimdan chiroyli bo'lishi mumkin. Bas yaxshilanishimiz uchun hamma tavba qilishi lozim. Ishbilarmon odamlar o'zlari g'arq bo'layotgan dunyo, boylik va shunga o'xshash tijorat dengizlaridan bir oz bo'lsa ham chetga chiqib, Allohga tavba qilishlari lozim. Alloh taqiqlagan gunohlarni sodir etayotgan odamlar oz bo'lsa ham Allohga tavba qilishlari kerak. Peshonasi sajda ko'rmagan qiblaga yuzlanib iltijo qilishni ham bilmaydigan va Qur'on o'qish uchun uni 2 marta bo'lsa ham qo'liga olmagan kishilar Allohga tavba ishlari lozim. Hoy do'stlarim, sizlar musulmonsiz. Hozir yer ustida yurgan bo'lsangiz, ertami indin yer ostiga kirasiz. Alloh azza va jallaga murojaat qilinglar. Tavba qilinglar, tavba qilinglar va yana tavba qilinglar. Agar hamma ham demayman, laqal ularning yarmi tavba qilsalar, o'zim biladigan narsaga tayanib aytamanki, ular Allohning fazli marhamati bilan kengchilikka yetishadilar va bu qayg'u alamlar ajoyib ko'rinishda bartaraf bo'ladi. Ha shunday, lekin biz o'zimizdan ketib boshimizga chiqsak, bu yaxshilikka olib kelmaydi. Ishbilarmon odamlar islohotlarni yuzaga chiqishini istamaydilar. Agar islohotlar yaxshi bo'lsa, ularning qilayotgan qing'ir ishlari 50%ga kamayib ketadilar. Shuning uchun ham ular istamaydilar. Hoy odamlar, bu ishlarni o'ylab ko'ringlar. Sayyidimiz Hasan Basri rahmatullohi alayh bir odam Hajjajni so'kayotganini eshitib qolib, unga Alloh seni rahim qilsin, bunday demagin. Men agar Hajjaj halok bo'lsa, bu qilmishlaringiz uchun sizlarga maymun va cho'chqalar boshliq bo'lib qolishidan xavfsirayman dedilar. Bu Hasan Basriyning so'zlaridir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilinadi. Ishboshlaringiz amallaringizga qarab bo'ladi. Qanday bo'lsangiz, sizga ham shunday hukmdorlik qiladi. Agar vaziyatni tuzatmoqchi bo'lsak, avvalo o'zimizni tuzatishdan boshlashimiz kerak. O'zimizni o'nglashimiz lozim. Men bu gapni o'zimga ham aytaman va boshqa o'z yo'nalishidagi mas'ullarga ham aytaman. Men ilgari bir majlisda ham Allohga tavba qilishimiz kerak deb aytganman. Tavba qilish hammamiz uchun zarur bo'lgan ishdir. Robbimiz azza va jalla tavbaga buyurganida Rasululloh bilan birga bo'lgan barchaga qarata aytganlar. Allohga barchangiz tavba qiling ey mu'minlar. Nur surasi 31. oyat. Alloh subhanahu va taolodan hammamizni o'zi rozi bo'ladigan ishlarda birlashtirishini so'rayman. Ey do'stlarim, yomon gumonga borishdan kishi o'zini ehtiyot qilishi lozim. Men hayotim davomida biror kun mahluqning hokimni ham mahkumni ham roziligini istab ish ko'rmaganman. Men bilan qabrim ortasida bir necha qadam qolgan xolos. Men yosh bola emasman. Yo'q, men Allohning rahmatini so'rab olaman. Men Allohning roziligini gadosiman. Mening qoidam Rasulullohning ushbu so'zlaridir. Kim odamlarning g'azabi kelsa-da Allohning roziligini istasa, odamlar zulm va yomonliklaridan Allohning o'zi unga kifoya, ya'ni uni himoya qiladi. Kim Allohning g'azabini keltirib odamlarning roziligini istasa, Alloh uni odamlar
topshirib qo'yadi deganlar. Ya'ni Alloh taolo undan yordamini olib, unga zulm qiladigan kishilarni ustidan hukmron qilib qo'yadi. Bu mening qoidam, mening prinsipim. Shuning uchun yashadim. Men shu narsada Allohdan keyin otamga ham va'da berganman. Shu ishda davom etaman va shu qoidam bilan Allohga yo'liqaman. Muhammad Said Ramadan Butining 2013-yilgi juma suhbatidan.